Assalomu alaykum. Bugungi murojaatim O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, sizdan bitta iltimos. O'zbekiston xalqiga yordam berib yuboring ozgina. 5-dekabr kuni, 5-yanvar kuni 2019-yil kuni ukam Moskvada ishlardi. Dvorniy bo'lib tog'dan tushib ketib dunyodan ko'z yumdi. Hozir mana mashinamda o'zim bilan birga aeroportga olib ketyapman. Mana shu korobkadan xolam o'g'li Otabek ukam bo'ladi. Ukamni morgdan olib chiqib ketish uchun ritual usluga degan narsasi bor ekan. Mandan 80 ming, 100 ming pul so'rashdi. Rublga. Hamma dokumentlarni o'zim harakat qilib. Hamma dokumentini qildim. Hattoki mana shu yashikni ham topdim. Lekin tildan ozgina qiynalgandik. Havo yo'llariga telefon qilsam, havo yo'llari biz narx tushirolmaymiz deyishdi. 18 ming rubl pulda aytishdi. Narxni biz tushirolmaymiz. Boshliqqa borishib, Toshkentga borib murojaat qilasan deyishdi. Men Moskvada bo'lsam, ukam batta o'lib yotgan bo'lsa, mort yotgan bo'lsa, qanday borib men Toshkentga murojaat qilaman? Keyin menga bitta odam maslahat berdi. O'zbekiston posolstvosiga murojaat qilishdi Moskvadagi O'zbekiston posolstvosiga. O'zbekiston posolstvosiga kecha, mana kecha 10-chisi kuni 10.01.2019-yilda borib murojaat qildim. Posolstvoda eshitayda turgan ahramlar zo'r kuch oldi, bilishdi mana ukam o'tib qolgan. Eshitayda turgani aytdi, ichkariga kiring dedi, ichkarida ahramlar bor dedi, o'shanga aytsiz dedi, biz o'chirdi sizni qo'yib yuborishadi dedi, birinchi qabul qiladi dedi ichkarida. И aytdim ichkaridagi ahramga ham. Ichkaridagi ahram ham ichkariga kirib, kimgadir aytdi, shunaqa bo'pti dedi. Ichkaridan odam chiqdi-da menga qarab ham qo'ymadi, ahamiyat ham bermadi. Ali Ahran aytyapti, mana shu bo'ladi desa, shumi bo'ldi. Ahamiyat ham bermadi. O'chir turibdi, bir 6 ta odam turibdi. Hammasini qabul qildi, bittadan. Ular bilan kulishdi, savolini berdi, javobini berdi. Shu bilan oxirida meni qabul qildi. Senga nima kerak? Sen deb gaplashyapti. Senga nima kerak? Odam ovozidan bilib turibdi, toshkentlik. Men toshkentliklarga protiv hech narsam yo'q. Faqat toshkentlik bilib turibdi. Senga nima kerak dedi menga. Men aytdim, aka dedim, shunaqa ukam o'tib qoldi, kichik yordam berib yuborsalaring desam, uchishiga yordam berib yuborsalaring desam, biz hech kimga yordam bermaymiz. Mana senga ritualni uslugani telefon nomerida menga vizitka beryapti. Undaqa ritualni men nechtasini ko'rdim, mendan qimmat pul so'rashyapti, men uni bilaman. Menga ritual kerak emas, jon aka deyapman. Menga shu bitta bilet qilib bersalaring men O'zbekistonga uchirib yuborsam, Farg'onaga deyapti. Biz o'zimiz Farg'onadanmiz. Farg'onaga uchirib yuborsam desam, senga deydi, bisplatni kim yordam beradi deydi. Bisplatni ish qiladigan odamda o'zi yo'q dedi. Shu bilan ichkaridan keldi, telefon qildi, tars etib hozir to'xtab turam demadi, hech narsa demasdan teskari qaradida kirib ketdi. Yana men bilan gaplashayotganda yuziga qarasangiz, murdasini to'g'risi aytaman, qo'pol qilib aytaman, murdasini bilmayman nimaga o'xshatsam bo'lar ekan. Allaqa qichim qilib olib, gaplashgisi kelmasdan gaplashdi. Yomon alam qildi dedi. Agar men boshqa narsa so'rab kirganimda ham alam qilmasdi. Ukamga yordam so'rab kirdim. Shu iltimos, samolyotga shu bilet qilib bersangiz. Yo'q. Iloji yo'q, chiqib kelardim. Chiqib keldim yoqdan. Masofadan. Chiqib keldim. Xudoga shukr, ishxonasi yordam berdi menga. Ukam ishxonasi yordam berdi, pul qilib berishdi. Mana hozir men aeroport Vnukovga ketyapman. Xudo xolasa hozir topshiraman. Yuk, gruz 200 ga topshiraman. Shuni ertaga ertalab Farg'onaga bilet yo'q ekan, samolyot yo'q ekan, Namanganga uchirishadi. Chunki hurmatli prezidentimiz, sizdan iltimos. Odamlar Moskvaga o'ynagani kelishgani yo'q, qiynalgani ishlagani kelishyapti.
cho'ntagida moriya puli yo'q. Shunga agar shunaqa qiyin situatsiya bo'lib qolsa, odam bexosdan shunaqa bo'lib qolsa, iltimos shu tomonlama yordam berib yuboringlar, hech bo'lmasa shu gruz 200 ni bесплатно qilib beringlar, iltimos jo'natgani. Mana shu tomonlama iltimos qilaman, o'ylaymanki, ko'p boshdan o'tgan odamlar bu narsani biladi. Iloji bo'lsa, pasos bilan ham bitta gaplashing. İltimos sizdan. Mana eshitganlar uchun katta rahmat.